Salom barcha barchaga, sizlar bilan men Ma'murjon do'stlar. Sizlarga Sonstani haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Videomiz yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Do'stlar, bo'lmasa videomizni boshladik. Sonstonimiz shu holatda mana, kamplik. Kamplik bo'ladi. Balandligi 1.20 premerni uzunligi 2 metrga borar bormas. Xo'sh, kamperlikka. Mana shunaqa bittasidan o'q bor. Qolipi bo'ladi mana. Razmeri. Bu razmerda xohlagan razmerda chiqarsin mumkin savonni. Necha grammni qo'ysa, shunda kelib chiqadi savonni. Rolikli pechati bo'ladi. Mana tenti bo'ladi. Reskasi bo'ladi. Mana restagas. Keskende 5 ta savon kesib beradi. 1 soatda 700 ta savon chiqaradi o'rtacha premierni hisobda. Ko'p ham kam ham chiqishi mumkin harakatingizga qarab. Bu stanovimiz 220-380 voltga ishlaydi. Sharoitingizga qarab ishlatasiz. Tenta bo'ladi, mana bu yerga suv quyiladi, issiq suv bo'ladi, qizdirib bergan hisobiga, qizigan hisobiga birikib chiqaveradi. Arka tarafda soğuk su buladı. Arka soğuk su. Şineye bu redektörü. Sıdıba Brüzyan'a geçtiydi redektörde. Bunun şarkı harika buladı. 25 kabar, 30 kabar, 40 kabar buladı. Motorları 222, 5.5 kilovat 1000 abarot, 380'deki 4 kilovat 1000 abarot buladı. 220 misal kattaroq bo'ladi motori. Shu ko'rinishda. Mana shu savon chiqqan savonlar. Stanovda. Kim shu biznesga qiziqadigan bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot ol. Uzbekistan'ın başlaşılayım mümkün. Yangiler yan turptu. Yangi. Zakaz verirselerin 3 günde içinde tayarlar verirlerdi. Tayarlar bu kalışıyan mümkün. Halat yakara. Seriyosu muammada gelirler için seriyosu bana var. Bu sturuşka değil de sturuşka muammabası Uzbekistan'da hemen cöyden tapsa buladı. Mana hamma yerda seriya. Kimga qancha kerak seriya bor. Isturishkalar narxi har xil bo'ladi. Bir xillar aytadi, arzon seriya kerak deydi. Arzon seriyalarda farqi, masalan, bitta savondan 500 so'm, 600 so'm foyda qilishingiz mumkin, klin qila olmaysiz. Qimmat seriyadan ishlasangiz 300 so'm, 400 so'm foyda qilasiz, lekin bitta savoningizni sotgan olgan odam kelaveradi, qaytib kliniz ko'payib ketadi. Bizdagi 8000 so'm, kilogram 8000 so'mlik. Yaxshi shu. Bunda zo'rlari ham bo'lishi mumkin. Bizdagi 8000 so'mlik. Bozorga kiradi, uyaltirib qo'ymaydi. 7000, 7500 seriyalashlasang, sal ko'proq foyda qilasizlar, lekin klient qilish muammoroq qoladi, sifat pasayib ketadi. Kim qiziqsa bemalol telefon qila olasizlar. Seriyalar bor. Sanovlar mana shu holatda bo'ladi kamplik. Mana yangilari ham bor. Savon ham bor oladiganlarga. Yana bir bor eslataman. Bitta stanok 250 grammga razmer, rolikli pechat, tenti, reskasi ichida kamplik. Qovarib ishlatishingiz mumkin bemalol. Kamplik holatda. O'zi gata o'ynarsa, tayyor narsa, o'rnatish degan narsa bo'lmaydi. To'kka ulaysiz, ishlataverasiz. Hammaga omad.